Dadasi, dim ajoyib o'ynab turibmiz. Boring, bitish to'kilsin. Happy birthday to- Kechirasiz, sizni ayolingiz tug'ilgan kunimi? Ha, Shot siz to'laysizmi? katta xolang to'laydi, men to'layman. Qancha bo'ldi? 1300 dollar bo'pti aka. Nimani go'shtini yedi bular? Otnikini. Endi patida bu. Ya patingga bor yo'qol. Sog' bo'ling. Bu ketaylik. Ota, bugun meni tug'ilgan kunim. Voy, yo'q-ay, bugun adang. Havo. Dim zo'r bo'pti, dim ajoyib. Boring, mollarni tagini tozalang. E, mol. Ay, Larni tagini tozalab kelaymi? ha, suv ham bering. Beraman. Xotin, sani tug'ilgan kuningda 1300 dollar ketdi, ha, patingga. Aytmang, dim zo'r bo'ladi. Manikini nima qilamiz? Siznikini вообще zo'r narsa o'ylab qo'yibman. Zo'r bo'ladi sizniki. Qanday narsa, nima bo'ladi? Kechki payt bitta chotki qilib qo'tir barak pishirib beraman. Turqing qursin. Xotin. Voy, hang. Hang. Shu man ham o'rtoqlarimga bugun bir patimi, bir o'tirishchani qilib bersammikan? Hazillashdim, hazillashdim. Hech qachon bizda tug'ilgan kun bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Faqat sizlarniki parti bo'ladi, vecherinka bo'ladi. Biz erkaklar odammi? Tug'ilgan kun qilasizmi? Tavba qildim, qilsam agar o'lay agar. Qo'tir barak yeyman man qo'tir. To'xtating shu zamonni, bugun tug'ilgan kuni.